Oyim Turkiyadan keldilar yangi tovarlar bilan. O'zlari maxsus sizlar uchun bittadan ko'rib kiyimlarni o'zlari tanlaydilar. Oyijon, bir ikkita kiyimlarimizni reklama qilib boramizmi? Albatta. Вот, yangi Mana bunaqa narsalar. Двойка larimiz kelgan. Bahorga вообще. Вообще asal kiyganda juda ham asal Bu turadi. narsa bilan buni o'zini отдельно kiysa ham bo'ladi. Bu ko'ylakni ham o'zini отдельно kiysa bo'ladi. Qo'shib kiysa ham Вечеринка larga bo'ladi. ham, hammasiga. Bu ko'ylagimiz вообще zo'r, запах bilan вообще zo'r. Hammasi bahorgi kayfiyatda. Assortiment judayam ko'p. Mana bular ham Har xil razmerlarda. вообще. Bu ham juda zo'r, juda zo'r. Bu вообще chiroyli. Bu hijob qizlarimizga ham bo'ladi. Модница qizlarimizga ham bo'ladi. Sifati вообще zo'r. Mana bu kostyum brюк larimizni qaranglar. Hamma vaqt горошек modada bo'lib kelgan, hamma vaqtda. Bizani yillarimizda ham bu modada. Hali ham trendda bu горошек.